muhtaram muxlislar, siz O'zbekistonning barcha hududida 30 kun amal qiladigan megabayt kodlarni xarid qilishingiz mumkin. Ekrandagi rasmlarni screenshot qilgan holda mazkur xizmatlardan foydalaning. Qaytgancha xarid qilingan internet to'plamingiz 30 kunda tugamagan bo'lsa, yana xohlagan megabaytni yoqib, qoldiq megabaytga qo'shilib, takror cho'zilishi mumkin. Kodlarni xarid qilish uchun hisobingizda ko'rsatilgan summadan kamida 1000 so'm ortiq bo'lishi kerak. Assalomu alaykum, hurmatli muxlis. Siz bilan har doimgiday o'zining tarixning chang bosgan burchaklarida aytilmay qolib ketgan eng kerakli ma'lumotlar ila siz hamisha kutadigan kanal Turfa olam. Ushbu sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga sarlavhadan anglaganingizdek, o'zbek xalqining sodiq farzandlaridan biri sanalmish Yo'ldosh Oxun Boboyev hayoti bilan bog'liq bo'lgan, buni aniq bilamiz, hali aytilmagan ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Bugungi rolikda aytiladigan barcha ma'lumotlar siz ekranda ko'rib turgan 1985-yilda O'zbekiston nashriyotida chop qilingan Yo'ldosh Oxun Boboyev tanlangan asarlar kitobidan olindi. Yo'ldosh Oxun Boboyev nomini tilga olishimiz bilan barchaning ko'z o'ngida qaysidir rayon yoki kolxoz gavdalanishi aniq. Sababi bu shaxsning nomi o'z davrida O'zbekiston atalmish diyorning qariyb barcha viloyatlarini kolxozlarga va ko'chalarga va maktablarga qo'yilgan. Xo'sh, aslida Yo'ldosh Oxun Boboyev kim edi? Bu savollarga hozir birma-bir aniq faktlar bilan javob beramiz. Yo'ldosh Oxun Boboyev 1885-yilda Marg'ilon uyezdiga qarashli Yozyovon volostining Joybozor qishlog'ida kambag'al dehqon oilasida dunyoga keladi. U yoshligidan eski maktabda ta'lim olishni boshlaydi. Biroq Yo'ldosh Oxun Boboyev oilasidagi muhit uni o'qishini davom ettirishga to'sqinlik qiladi. Oxun Boboyevning otasi keksaligi sabab u otasiga yordam bermasa bo'lmasdi. Yo'ldosh Oxun Boboyev 12 yoshida qo'liga ketmon olib, otasi bilan boylarning yerida ishlashni boshlaydi. Oxun Boboyev 16 yoshga kirganda otasi vafot etadi. Keyin u Marg'ilonlik Madg'ozi boyning paxta zavodiga qanorchi bo'lib ishga kiradi. 1904-yilda Yo'ldosh Oxun Boboyev hozirgi Qirg'izistonning O'zgan shahridagi Xolmatboyning qo'liga ishchi bo'lib boradi. Xolmatboyning uyida 19 yoshidan 29 yoshigacha, ya'ni 10 yil ishlagandan so'ng mehnat haqini so'rab borganda boy unga bir chaqa ham bermay haydab yuboradi. 1914-yilda Yo'ldosh Oxun Boboyev ona qishlog'iga qaytib kelib, mahalliy boylarning yerida chorakorlik qila boshlaydi. Oxun Boboyev o'z qishlog'ida o'sha davrda yangi sovet hukumatining tayanchi bo'lgan Qo'shchi ittifoqining tashkilotchilaridan biri bo'lgan. U Farg'ona viloyatida birinchi bo'lib tuzilgan Marg'ilon uyezdining Qo'shchi ittifoqiga 1919-yilning 12-fevralidan boshlab rahbarlik qila boshlaydi. 1920-yilning dekabrida Marg'ilon uyezdining front orti ishchilari va kambag'al dehqonlari, shuningdek Qo'shchi ittifoqi shahar kengashi yig'ilishida Yo'ldosh Oxun Boboyev Qo'shchining Marg'ilon soveti komitetiga rais etib tayinlanadi. 1921-yilning 12-may kuni Yo'ldosh Oxun Boboyev partiya safiga haqiqiy a'zolikka qabul qilinadi. 1924-yilda xabaringiz borki, o'lkada milliy davlat chegaralanishi o'tkaziladi. 1925-yilning 13-fevral kuni Buxoro shahrida O'zbekiston shurolarining birinchi qurultoyi ochiladi. Mazkur qurultoyga kimsan Leninning eng yaqin safdoshi Kalinin yetib keladi va ishtirok qiladi. Aynan mana shu qurultoyda O'zbekiston Sovet Sotsialistik Respublikasini tuzish to'g'risida deklaratsiya qabul qilinadi. Bu qurultoy o'sha paytda O'zbekiston Respublikasining oliy hokimiyat organini saylaydi. Unga ko'ra Yo'ldosh Oxun Boboyev O'zbekiston SSR Sovetlarining Markaziy ijroiya komiteti raisi etib tayinlanadi. Yo'ldosh Oxun Boboyev asli dehqon bo'lganligi sababli O'zbekistonda yer suv islohoti o'tkazishda o'ta katta jonbozlik ko'rsatadi va bu jonbozligi uchun u O'zbekiston SSR Mehnat Qizil Bayroq ordeni bilan mukofotlanadi.
kollektivlashtirish boshlanmasdan oldin esa Yo'ldosh Oxunboboyev 1928-yilda Yertishar qishlog'ida Qizil O'zbekiston deb nomlangan artel tuzadi. Yo'ldosh Oxunboboyev boshchiligida o'sha davrda O'zbekiston mehnatkashlari markazning Sovet ittifoqida paxtachilikni rivojlantirish to'g'risidagi 1928-yilning 18-iyul kungi qarorini bajarib, O'zbek zaminida paxtachilikni rivojlantirishni jonli tarzda izga soladilar. Yo'ldosh Oxunboboyev Ozarbayjon paxtakorlari orasida ham juda katta hurmatga ega edi. U 1935-yilda Ozarbayjonga borib, u yerdagi paxtakorlar bilan suhbatlashadi. Qolaversa, aynan Yo'ldosh Oxunboboyev Ozarbayjon paxtakorlariga paxta agrotexnikasini yaxshilash va uni hosildorligini oshirish yo'llarini o'rgatadi. Yo'ldosh Oxunboboyev O'zbekistonda faqat yer, suv va paxtakorlik bilan mashg'ul bo'lib qolmay, aholi savodxonligini oshirish bo'yicha ham bir muncha ko'zga ko'rinadigan ishlarni qiladi. Jumladan, bevosita uning tashabbusi bilan Samarqandda 1-chi Respublika pedagogika akademiyasi tashkil qilinadi. Yo'ldosh Oxunboboyevning Sovet xalqi oldidagi xizmatlari katta va beqiyos bo'lgan. 1937-yilning 17-fevral kuni O'zbekiston Sovetlarining 6-chi favqulodda sezdida Sovet ittifoqining faqat qog'ozda qonuniy bo'lgan konstitutsiyasi asosida, xuddi shunday faqat qog'ozlarda qolib ketadigan O'zbekiston SSR konstitutsiyasi qabul qilinadi. 2-chi jahon urushi boshlanishi bilanoq Yo'ldosh Oxunboboyev o'zini Sovetlar uchun safarbar deb his etadi va O'zbekistonni frontning qudratli resurslar markaziga aylantirish ishiga mahkam bel bog'laydi. Oxunboboyevning zimmasiga urush yillari bajarib bo'lmaydigan ulkan vazifalar yuklanadi. O'zbekiston har kuni evakuatsiya qilingan ming-minglab turli millat vakillarini qolaversa, zavod va fabrikalarni qabul qilib oladi. Ularning ichida san'at ahli, fan arboblari, yetim qolgan bolalar bo'lib, ularni barchasiga qulay shart-sharoit yaratish uchun Yo'ldosh Oxunboboyev qo'lidan kelgan barcha choralarni qo'llaydi. Frontga oziq-ovqat mahsulotlari va ittifoq sanoatiga ko'plab xom ashyo yetkazib berishda Oxunboboyev tasavvur qilib bo'lmas darajada jonbozlik ko'rsatadi. 1941-yilning fevral oyidan boshlab Yo'ldosh Oxunboboyevning sog'lig'i yomonlashib boradi. Tekshiruvlardan ma'lum bo'lishicha u oshqozon raki xastaligiga yo'liqqan edi. Shu sabab Yo'ldosh Oxunboboyev og'ir operatsiyani o'z boshidan kechiradi. Keyin u O'zbekiston ning barcha oblastlarini aylanib, kolxozchilar va ishchilar hol ahvolidan xabar oladi. Oradan 2 yil o'tib esa aniq sanalarda 1943-yilning 28-fevral kuni Yo'ldosh Oxunboboyev bu olamni tark etadi. O'z hayotini, butun bir davrini faqat va faqat mehnatga bag'ishlagan o'zbek o'g'loni Yo'ldosh Oxunboboyevning hayot shami shu tariqa so'nadi. Yo'ldosh Oxunboboyev vafoti munosabati bilan ulug' adibimiz G'ofur G'ulom esa quyidagi she'rni yozadi. Bir eshitib ko'ringa, mag'rur va muzaffar qabringni kelib tavozi qilamiz ikki bukilib. Jangovar o'g'ilmiz ruhing bo'lsin shod, tinch uxla g'azabga o'rgatgan ustod. She'rdagi g'azabga o'rgatgan ustod so'zida Vladimir Lenin nazarda tutilayotganini aniq va o'zgarmas fakt o'rnida eslatib, mavzuga xotima yasaymiz. Unga xulosa esa faqat sizdan. Ishonamizki, mavzuni siz uchun o'ta aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olamda qoling, sizga aytilmagan, biroq aytilishi kerak bo'lgan tarixiy ma'lumotlar hamisha oldin.